أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها Enbiya suresinin 47. ayetinde Allah aytadı. Ve biz kıyamet günü için adalet terazilerini o'rnatamiz. Biror jonga biror narsa zulm qilinmaydi. Agar amal xardal donining og'irligicha bo'lsa ham, uni ham olib kelamiz. Va Haj surasining 1-chi oyatida aytadi: "Allazina immakkannahum fil ard aqamus solata va atuz zakat va amaru bil ma'ruf va nahau anil munkar." Mu'minlar shundayki, biz ularga yer yuzida imkoniyat bersak, namozni qoyim qiladilar, zakotni ado qiladilar, amr ma'ruf qiladilar va nahi munkar qiladilar. Va Isro surasining 37-chi oyatida aytadi. Yo'lda yurish odobi haqida. Va la tamshi fil ardi marha innaka lan takhriqal ard va lan tablughal jibala tula. Yerda kerilib yurma. Sen yerni teshib keta olmaysan. Va uzunlikda tog'larga yeta olmaysan. Furqon surasining 63-chi oyatida esa Rahmonning bandalarini yerda yurishi haqida aytadi. Aybadur Rahmanillazina yamshuna alal ardi hauna Rahmonning bandalari yerda vazminlik bilan yuradilar. Jasiya surasining 13-chi oyatida butun koinot insonga bo'ysundirilgani haqida وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِنْهُ deydi. Va sizlarga uzot samovatdagi narsalar va yerdagi narsalarni jamiyikisini o'z tarafidan bo'ysundirib qo'ydi. Va Haj surasining 8-chi oyatida ilmsizlik bilan Alloh va uni dini haqida gapiradigan odamlar haqida aytadi. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ Odamlardan shundaylari bor. Alloh haqida ilmsiz, hidoyatsiz va nurli kitobsiz tortishuvradilar. Va oxirgi oyat Baqara surasining 170-chi oyatida bunday odamlarning hujjati ota-bobosi ekanligi haqida aytadi. Va idza qila lahum ittabi'u ma anzalalloh qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abana. Va agar ularga Alloh nozil qilgan narsaga ergashinglar desang, deyilsa, ular aytadilarki, biz ota-bobolarimizni topgan narsaga ergashamiz dedilar. Bugun 5 mart 2022 yil Luqmon surasining tafsiridan 3-chi qismini o'rganamiz. Bunda birinchi mavzu amallar yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin, zarra misqolchalik bo'lsa ham Allohning nazaridan chetda qolib ketmaydi ekan. Shunga qarab inson ish qilishligi kerak. Yaxshilikni ham, yomonlikni ham haqiqat sanamasligi kerak. Ikkinchi mavzu namoz va amru ma'ruf nahi munkarga va ular ortidan kelayotgan azorlarga sabr qilishga buyruq. Uchinchi mavzu odamlar bilan muloqot qilish odobi. Ko'cha-ko'yda yurish odobi. Kibirdan qaytariq, tavozuga buyruq. Va 4-chi mavzu. Koinot insonga bo'ysundirilganligi. Undan olinadigan ibratlar, Allohning ne'matlari. 5-chi mavzu ilmsiz Alloh haqida va dini haqida gapirmaslik.
Altıncı mavzu ota baba hüccet emasligi. Xususan Qur'onga qarshi bo'lib tursa ota bobolar gapi, ularni merosi ana shunda ular hujjat emas. O'tgan darsda Luqmon alayhissalomning o'g'illariga nasihatlarini o'rgandik. Birinchi tauhiddan nasihat qildilar, Allohni haqqi. Ikkinchi ota-onani haqqidan nasihat qildilar, chunki bu Allohning haqqidan keyingi o'rinda turadigan haq. Keyin ota-onaga itoat doirasini gapirdilar. Buki Allohning buyrug'iga teskari buyruq qilmaslik. Lekin o'shanday bo'lsa-da ularga yaxshi gapirib qo'yib, Allohning buyrug'ini qilaverish kerak ekan. Keyin Alloh o'zi xabar qilar ekan, kim nima qilganini. Endi bugun 16-chi oyatdan yana o'kishining nasihatlarini davom ettiramiz. Aytadilar, Alloh aytadi o'kishining nasihatlari haqida: Ya bunayya innaha intakum misqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Alloh innalloha latifun khabir. Ey o'g'ilcham, agar u amallar xardal donani og'irligicha bo'lsa ham va u amallar toshlar ichida yoki samovatlar ichida yoki yer ichida bo'lsa ham Allohni olib keladi. Albatta Alloh latif, ya'ni o'ta nozik narsalarni ham biluvchi, xabir, xabardor zotdir. Endi u kishi nimaga yana ya bunayya degan so'zni takrorlayaptilar, qarang. Yuqorida aytdilar-ku ya bunayya deb. Ya bunayya la tushrik billah oyatda o'tdik. Bu bolani e'tiborini tortish uchun aytilgan gap. Chunki bola ham katta odamda ham ko'rasiz, bir gapni bir uzoq vaqt gapiraversangiz xayol parishon bo'lib boshqa joyga ketib qoladi. Shunda ey sen, senga gapirayapman degandek bir o'rtada tanbih kiritilsa, yana e'tiborini tortadi. Ana shu uchun har bitta nasihatni boshida u kishi shu gapni takrorlaverganlar. Ya bunayya, ya bunayya deb. Bolalarini e'tiborini tortish uchun. Keyin aytadilarki, innaha albatta u. Nima u? Ya'ni inson amallari. Amal degan. Amallar xardal donining og'irligicha bo'lsa ham yo'qolib ketmaydi, deyapti. Xardal doni nima u? Arab diyorlarida o'sadigan bir achchiq o't bor. Uni donaga o'zimizdagi tarix donagiga o'xshaydi, kichkinagina. Arablarda bir narsani kichkina demoqchi bo'lsa, shu xardal doniga o'xshatishgan. Bundan chiqmaydi, undan kichkina bo'lsa amal yo'qolib ketar ekan degan gap. Bu bir misol. Undan kichkinasi ham, undan kattasi ham ana shu donning og'irligicha amal bo'lsa ham Allohni olib keladi. Yaxshilik amali bo'lsa ham, demak, qilish kerak arzimas sanamasdan o'sha amalni. Chunki shayton shunaqada, insonga yaxshilik qilmoqchi bo'lsa, bu nima bo'ladi deb insonni chalg'itadi. Odamlar ham atrofdagi buguni qilganing nima bo'ladi deb chalg'itadi. Ana shunday qilmaslikka tanbih berganlar, yaxshilik amal bo'lsa qilaver, xardal donchalik bo'lsa ham Alloh olib keladi. Shuningdek yomonlik ham har bir ozgina qilsam nima bo'libdi deb yomonlikka o'rganma. Xardal donchalik yomonlik bo'lsa ham Alloh olib keladi. Keyin yaxshilikda ham yomonlikda ham gohida yaxshilikka e'tiborsizlik, yomonlikni qilaverishlikni sabablardan biri odamlar ko'rmayotganligi. Inson agar hech kim uni yaxshiligini ko'rmasa, e'tirof etmasa, yaxshilik his kelmaydi. U hech kim insonning yomonligini ko'rmasa, yomonlikni qilaverish keladi. Keyin ana shu narsaga tanbeh beryaptilar. Yaxshilikni bo'ladimi, yomonlikni bo'ladimi, birov ko'rmayotgan bo'lsa ham qilib yoki tark qilish kerak. Chunki agar o'sha amalning sohra ichida, ya'ni xarsang tosh degani, yoki samovatlar qarida bo'lsa ham, yoki yerda tagida bo'lsa ham Alloh olib keladi debdi. Hech kim ko'rmasa yaxshiligingni, odamlar ko'rmadi deb tark qilma. Alloh olib keladi, qiyomatda ko'rsatadi o'zingga ham odamlarga ham. Qul ya'malu fa sayarallohu amalakum va rasuluhu val mu'minun degan. Sizlar amalni qilaveringlar, Alloh o'zi ko'radi amalinglarni va rasuli ko'radi va mu'minlar ko'radi degan. Demak, hech qachon yaxshilik amal insonlar tomonidan qadrlanmay qolmaydi. Albatta bir kun qiyomatda bo'lsa ham Allohni olib chiqadi. Toshda ichidan bo'lsa ham. Yomonlik amal bo'lsa ham xuddi shunday. Hech kim ko'rmayapti-ku deb yomonlikni qilaverma.
Taşta içi de birkin kısın hem samavat içi de bu sen hem yeri tegege birkin kısın hem Allah'ın okuyla. Şimdi bu üç nerseni misal kılıp gapır yaptılar. Taş, samavat ve yer. Çünkü taş kattıklıktan kinaya. Yani hiç kimsenin git olmayan bir kattık himayen içi kirli vagen bu sen hem Allah barbar amelini fosh kıladı diyen. Samavat bu ise uzaklıktan kinaya. Yani uzak uzak samavatlarda bu ise hem Allah amelini okuyladı. Yer bu ise yer karı bir kinişten kinaya o hem. Şu üçün şu üçte misalli kiltirgeler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yokşay sözü hadiste etediler. لَوْ أَنَّ أَحَدَكُمْ يَعْمَلُ ف۪ي صَخْرَةٍ صَمَّا لَيْسَ لَهَا بَابٌ وَلَا كُوَّةٌ لَخَرَجَ عَمَلُهُ لِلنَّاسِ كَاِنَ مَكَانٍ İmam Ahmet rivayeti. Eğer birilerin her sen taşı içine kirip alıp amel kılsa hem, onu taşını içine hem, derizası hem yok bulsa hem, elbette adamlarga amel çıkıp piladı değil mi? Amel bu işten katil nedir diyorlar. Yaxshilik bo'lsa yaxshilik, yomonlik bo'lsa yomonlik. Bunga o'xshagan oyat Anbiyo surasining 47-chi oyatida ham kelgan mavzu avvalida uni o'qidik. Endi Luqmon alayhissalom o'g'illariga nimaga bu gapni o'zidan o'z gapirganlar? Buni bir sababi bo'lganmi? Sababi aytishganki, har qanday yosh bolalardan ham sodir bo'ladigan savol u. Luqmon alayhissalomga o'g'li aytgan Allohdan qo'rqish haqida gapirganlarida Allah hamma narsani bilib turadimi? Agar bir kim ish qilsak ham, o'shanda ham Alloh ko'radimi bizni deb savol bergan. Bunaqa savolni har qanday yosh boladan eshitasiz. Alloh haqida gapirsangiz, birdaniga unda shunaqa savollar paydo bo'ladi. Ana shu savolga javob qilib bu gaplarni aytganlar Ruhmon alayhissalom. Ey o'g'lim, agar shu amaling har dal dona og'irligicha bo'lsa ham, tosh ichida, samovat ichida, yer ichida bo'lsa ham, albatta Allohning olib keladi. Endi qanday qilib Allohni olib keladi desa, chunki deyaptilar. Innalloh latifun xabir. Albatta Alloh latifun xabirdir. Latif nima degani? Latif daqiq. Ya'ni nozik narsalarni biluvchi degani. Misol uchun, gohida bir oraliqqa bir narsa tushib ketgan tasavvur. Shuni olmoqchi bo'lasiz, siz qo'lingiz yo'g'onligi uchun qo'l sig'maydi. Shunda bir qo'l ingichkaroq odamni olib kelsangiz, qo'li sig'adi, o'sha yerdan olasiz. Ana shunda uning qo'li sizni qo'lingizdan latif deyiladi. Chunki sizni qo'lingiz yetmayotgan nozik joylarga uni qo'li yetdi degani. Allohning latif ismining ma'nosi shunaqa. Hech kimning qo'li yetmaydigan joylarga ham Allohning qo'li yetadi. Daqiq o'rinlarga. Keyin nega xabir bilan birga keladi Qur'onda u latif ismi? Chunki gohida inson latif bo'ladi. Ya'ni nozik joylarga qo'l yetadi. Lekin o'sha joyda nima borligidan bexabar bo'ladi. Gohida aksi bo'ladi. Bir odam bir joyda bir narsa borligidan xabardor, lekin qo'l yetmaydi yerga. Alloh esa ikkala ismni ham o'ziga jamlagan. Ham xabardor qayerda nima borligidan, ham shuni chiqara oladi. Ana shu latif va xabir ismi jamlanishining siri. Buni yuqoridagi misoldan ham tushunsak bo'ladi. Siz bir oraliqda bir narsa tushib yotganini ko'rdingiz. Demak, siz xabirsiz, lekin qo'lingiz yetmayapti unga, latif emassiz. Qo'lingizga bir odamni chaqirib keldingiz. U latif, lekin xabir emas edi u. Siz xabar qilganingizdan keyin xabar topdi. Ana shunday insonda ba'zan xabir bo'ladi, latif bo'lmaydi. Ba'zan latif bo'ladi, xabir bo'lmaydi. Alloh taolo esa ikkalasi ham jamlangan, shuning uchun latifun xabir deyapti. Xullas, bu nasihatlardan maqsad muroqobatulloh, Allohni hamma vaqt kuzatib turganligini his qilishni farzandlariga o'rgatganlar. Shunga qarab yaxshilikni qilish, yomonlikdan tiyilish kerak. Keyingi nasihat 17-chi oyat. Ya bunayya aqimis solata va amur bil ma'rufi va nha anil munkar wasbir ala ma asabak inna zalika min azmil umur. Ey o'g'lim, namozni qoyim qil va amru ma'ruf qil va nahi munkar qil. Va o'zingga yetgan narsalarga sabr qil. Albatta mana shu azmi qaror bo'lgan ishlardan, ya'ni juda og'ir mas'uliyatlik bo'lgan ishlardan. Bu yerda ham mana ya o'g'lim, ya bunayya degan so'zni takrorladilar. Chunki sababini aytdik. Bu doim intibohni tortib turish uchun, e'tiborni ya'ni.
Keyin namozni qoyim qilishga buyuryaptilar. Chunki iymondan keyingi eng muhim amal namoz. Endi savol tug'iladi. Luqmon alayhissalom zamonida ham o'zi namoz bo'lganmi? Bo'lgan ekanda nima namoz? To'g'ri, bizni shariatimizdagi namozdan farqi bordir, lekin namoz bo'lgan. Va o'shani farzandlariga buyuryaptilar. Alloh Ismoil alayhissalom haqida Qur'onda Maryam surasida aytadi, 55-oyatida. Va kana ya'muru ahlihi bis-solati vaz-zakat. Ismoil ham ahlini namozga, zakotga buyurardi deydi. Demek Ismoil alayhissalom zamonida ham bo'lgan namoz. Va payg'ambarimizga ham shunday buyruq qildi Alloh. Toha surasining 132-oyatida va'mur ahlaka bis-solat. Ahlingni namozga buyur dedi. Bu Rasulullohdan keyingi har qanday otaga ham buyruq, farzandiga namozga e'tiborli bo'lish. Va shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar: "Muru avladakum bis-solat va hum abna'u sab'u sinin vadribuhum 'alayha va hum abna'u 'ashr." 7 yoshda farzandlaringizni namozga buyuringlar. Agar o'qimasa 10 yoshda namozga uringlar dedilar. Yani shu ahamiyati uchun Luqmon alayhisalomning so'zini Alloh bizga keltiryapti: "Namozni qoyim qil." Keyin Alloh Qur'onda namoz o'qi demaydi odatda. Solli demaydi. Namozni qoyim qil deydi. Yani Luqmon alayhisalom ham shunday deyapti: "Aqim." Solli solat emas, aqimis solat. Nima degani namozni qoyim qilish? Vaqtida o'qish, xushu bilan o'qish, hayotingizda namozni ma'nosini qoyim qilish. Namoz nima o'zi? Alloh bilan uchrashuv. Nimaga besh mahal uchrashamiz? Chunki uchrashuvni yodga olib turaylik, boshqa ishlarimizda ham keyin Allohni yuziga oyoq qo'ymaylik. Yuziga oyoq qo'yish degani hozir Alloh bilan muloqot qilib keldim, endi qanday qilib u qaytargan ishni qilaman deb tihiladi munkardan. Ana shu namozni qoyim qilish hayotingizda uni ta'siri ko'rinishi degani. Ana shunaqa qilib namoz o'qi deyapti. Keyin va'mur bil ma'ruf va nha anil munkar deydi. O'g'illariga nasihat qilib aytibdilar: "Yaxshilikka buyur, ammo ma'ruf qil. Munkardan, yomonlikdan esa qaytar, nahay munkar qil." Nimaga namozdan keyin bunga o'tib ketildi birdan? Sababi agar namoz shunchaki solat emas, qoyim solat bo'lsa, yuqorida aytilgandek, hayotingizda qoyim bo'lgan namoz bo'lsa, u hech qachon o'zingizda ham, atrofingizda ham munkarlarga tinch qo'yib qarab qo'ymaydi sizni. Qarab turmaydi. Albatta, o'zingizda ham, boshqada ham yaxshiliklarni qilishga undaydi unday namoz, yomonliklardan tiyilishga undaydi. Buni tasdig'i Ankabut surasining 45-oyati. Inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar deydi Alloh. Namoz, ya'ni shu qoyim bo'lgan namoz, fahsh va munkardan qaytaradi. O'zini ham, boshqani ham insonni. Agar qaytarmayotgan bo'lsa, namoz qoyim bo'lmagan u. Shunchaki namoz bo'lgan. Ana shundan biz boshqa bir masalaga kiramiz endi. Bugun demokratik jamiyatlarda odamlar o'zing o'qi namozingni, birovga ishing bo'lmasin deydi. Shunda tushunyapsizmi, ular sizdan nimani talab qilyapti? Solli solat deyapti sizga ular, aqimis solat demayapti. Namoz chunki shariat buyurgandek qoyim bo'lsa, u atrofdagilarni tinch qo'ymaydi ekan. Ularni yaxshilikka buyuraveradi unaqa odam, yomonlikdan qaytaraveradi. Ular bizdan talab qilayotgan namoz bo'lsa, qoyim bo'lmagan namoz, o'zimizga o'zimiz o'qishimiz kerak ekanda, atrofdagi hech kimga ishimiz bo'lmasligi kerak ekan. Shuning uchun ham hech qachon bu narsa, ya'ni islomiy jamiyat bilan demokratik jamiyat ikkalasi birga yasholmaydi. Chunki qanday qilib yashasin, demokratik jamiyatda birovga ishing bo'lmasin deydi. Islomiy jamiyatda islom bizga buyurib turibdi, o'zing o'qigandan keyin boshqaga ham buyurasan deyapti. O'zing yomonlikdan tilgandan keyin birovga ham qaytarasan deyapti. Qanday bu jamlanadi? Shuning uchun namozdan keyin amr ma'ruf nahiy munkarga o'tdi. Endi inson amr ma'ruf qilish uchun, ya'ni yaxshilikka birovni buyurishi, yomonlikdan birovni qaytarish uchun birinchi o'rinda o'zi yaxshilik nima, o'shani o'rgangan bo'lish kerak. Bo'lmasa qanday buyurar? Yomonlik nima, uni o'rgangan bo'lish kerak. Ana shu gaplarni ostiga endi "ey o'g'lim, ilm ol" degan ma'no kirib ketadi. Chunki ilm olmasa inson qanday amr ma'ruf qiladi? U amr ma'rufni shar'iy ma'nosini qo'ying, o'zbekcha ma'nosini qilish uchun ham, ya'ni odamlarga chiqib olib minbarda o'tirib olib ma'ruza qilish uchun ham o'zi ilm kerak. Shar'iy ma'nodagi amr ma'rufmi, bizdagi urfiy ma'nodagi amr ma'rufmi, ilmni taqozo qiladi.
Şunun için hem bundan çıkar ki ilim ol degen manar. Keyin ilim olgandan keyin inson unga birinchi o'rinda o'z amal qilish kerak. Chunki Baqara surasida Alloh aytdi: "Ata'muruna an-nasa bil-birri va tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitob." Qanday qilib sizlar kitobni tilovat qilib turib, odamlarga yaxshilik qilib yurasizlar-da o'zingizlarni unutasizlar degan. Demak, o'zing amal qil degan nasihat ham ostiga kirib ketadi. Ana shu Luqmon alayhissalomning hikmatidan, ya'ni bitta gap gapirganlar tagidan 3 ta gap chiqib ketavergan. Xuddiki bir shohadan 3-4 ta shoha shoharab ketaverishligiga o'xshaydi bu. Endi bir savol. Yosh bola hozir ya buna ya deyaptilar. Endi ikki xil tafsir bor dedik. Shu yosh bo'lganmi bolalari, katta bo'lganmi? Katta bo'lgan bo'lsa tushunarli, lekin yosh bo'lgan degan tafsirga ko'ra. Yosh bola amr ma'ruf nahi munkar qilishga buyurilganmi o'zi? Yosh bolacha holatda buyurilgan. Ya'ni u ham o'zini jamiyatining ichida yaxshilikni yaxshilik deb tanib, yomonlikni yomonlik deb tanish kerak va atrofidagilarga shuni o'rgatish kerak. Ya'ni ularda ham o'zini ichidagi bir ishlarida yomon bo'ladi degan narsa bo'lishi kerak yosh bolalarda. Eng ko'p bolani buzadigan narsa uni hayotida mana shu chegara yo'qligi. Ya'ni mana shu ishni falon joygacha qilishimiz mumkin, undan u yog'i mumkin emas degan chegara bo'lmasligi bolani buzadi. Xohlagan tarafga qarab o'sadi, nodaga o'xshab. Luqman alayhissalom o'g'lida mana shuni yo'qotishni istagan. Shariatda qilish kerak bo'lgan ishlar bor, qilmaslik kerak bo'lgan ishlar bor. Har tomonga xohlaganiga qarab o'sormaydi inson. O'zini ham, atrofidagilarni ham mana shu narsaga o'rgatish kerak bo'lsa, shu amr ma'ruf va nahy munkar bilan bo'ladi. U katta bir minbarlarga chiqib olib xutba qilish nazarda tutilmagan bu yerda. Adolatsizlikni bilish kerak, o'shunga qarshi bo'lish kerak. Adolatga bo'lsa, buyurish kerak, targ'ib qilish kerak degan ma'no bor. Amr ma'ruf haqida oyatlar ko'p. Buni hali Oli Imron surasining tafsirida o'tamiz. 104-110 oyatlar. Haj surasining tafsirida. Umuman olganda payg'ambarlarning ishi bu amr ma'ruf nahy munkar. Va insoniyatga balo kelganda qutulib qolishni istasangiz, amr ma'ruf nahy munkar qiluvchi bo'ling. Ya'ni yaxshilikka buyuring, yomonlikni qaytaring. Bu uchun minbar kerak emas. Atrofidagilarga inson ko'rdimi yaxshilikni buyurish, yomonlikni qaytarish kerak. Uning tasdig'i A'rof surasining 165-chi oyatida Alloh aytgan: "Anjayna allazina yanhauna anis su va akhadna allazina zalamu." Yomonlikdan qaytaradiganlarga najot berdik, zolimlarni esa ushladik deydi. Mana shu dalil amr ma'ruf nahy munkar najot sababi. Keyin amr ma'ruf nahy munkar gunohlarga kafarat. Bu haqida hadis bor, Imom Buxoroda kelgan. Kishini ahlida, molida, bola chaqasi, qo'ni qo'shnisidagi fitnalarga, ya'ni gunohlariga namoz, roza, sadaqa va amr ma'ruf kafarat bo'ladi deyilgan. Kimni gunohi ko'p bo'lsa, kafarat bo'lishini istasa, o'zi ham tiyilishga harakat qilib, boshqalarga ham shunga buyursin. Ana shu kafarat bo'ladi. Keyin amr ma'ruf nahy munkar darajasini bilamiz, 3 daraja. Xususan munkarni o'zgartirish darajasi. Birinchisi qo'l bilan, qodir bo'lmasa til bilan, eng bo'lmaganda qalbda yomon ko'rib, o'sha yerdan uzoqlashish, bu ham iymonning eng zaifi deyilgan. Yana bir tanbih bu oyatda. Amru ma'rufni o'zi bilan kifoyalanish, bu payg'ambarlar va muslihlar, islohotchilar yo'li emas. Garchi shuni ham qilayotganlar kam bo'lsa-da hozir, lekin to'liq payg'ambarlar yo'li, islohotchilar yo'li amru ma'rufga qo'shib nahy munkar bo'lish kerak. Bu nima degani? Chunki amr ma'ruf qilish oson, qiyin nahy munkar qilish qiyin. Buni sizga bir misolini aytaman. Ey odamlar, Allohga iymon keltiringlar deyish nima edi? Amr ma'ruf bu. Buni agar chiqib odamlarga aytsangiz, hech kim sizni kaltaklab tashlamaydi, haqoratlamaydi, so'kmaydi. Yaxshi gapiryapti deydi. Lekin chiqingda davomidan endi tog'utga kofir bo'linglar deng. Buki nahy munkar ya'ni. Tog'utga sig'inmanglar, unga qul bo'lmanglar deng. Odamlar sizni oldingizda bo'lsa kaltaklaydi, yo'q bo'lsa so'kadi. Chunki siz munkardan qaytaryapsiz endi. Qiyini mana shu. Ko'p odamlarni malomatidan qo'rqib yoki atrofida odamlar qochib ketishidan, muxlislarini yo'qotishidan qo'rqib, faqat amr ma'ruf qiladi. Da'vatlarda qarasangiz, faqat bunday qilish kerak, bunday qilish kerak, mana bunday qilmaslik kerak degan narsa bo'lmaydi. Bo'lsa ham odamlar ko'taradigan. Uni eshituvchi jamiyat o'zi ko'taradigan daraja. Masalan, ota-onaga oqmaslik kerak.
Araq içmaslik kerak, zina qilmaslik kerak. Bu to'liq payg'ambarlar yo'li emas bu. Odamlar nima desa deyish kerak. Devursin, malomat qilsin, qochib ketsa agar, lekin inson amr ma'rufga qo'shib nahi munkar qilish kerak. Chunki bu islomni o'zi iymonni ikkita rukuni. Amr ma'ruf qilish illalloh deyish bo'lsa, nahi munkar qilish la ilaha degani. Odam faqat amr ma'rufga cheklansa, illallohga cheklangan bo'ladi. Uni boshqa yerda qoladi la ilaha degani. Nahi munkar. Keyin aytadilar, ana shu ikki narsani qilishga buyurib, yaxshilikka buyur va yomonlikdan qaytar. Wasbir ala ma asobak. Undan so'ng o'zingga yetgan musibatlarga sabr qil. Endi buni nima bog'liqlik joyi bor? Amr ma'ruf nahi munkarga. Yuqorida aytganimizdek, agar amr ma'rufiz nahi munkarga qo'shilsa, o'z-o'zidan to'polon boshlanadi. Qo'l bilan, til bilan xohlagan ko'rinishda odamlar sizga azob beradi. Shuning uchun Luqmon o'g'lini ogohlantirib qo'yganki, bundan keyin musibat yetishligi tabiiy. Shuning uchun bunaqa holatda sen sabr qil. O'shanday bo'lmasligi uchun sen nahi munkarni to'xtatib qo'y. Bu musibatlarda aylanib o'tasan shunda demagan. Ana shu haqiqatni har qanday din yo'liga chiqqan odam tushunishi kerak. Dinga xizmat musibatda aylanib o'tish bilan bo'lmaydi. Albatta u borib to'qnashish bilan bo'ladi o'sha musibatga. Siz xohlamasangiz ham u sizga kelib tiyadi mana. Asobak deyapti. Senga kelib tiyadi baribir. Buni biz Asr surasining tafsirida ham gapirdik. Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Inson zoti borki ziyonda, faqat iymon keltirib solih amal qilganlar bundan mustasno, haqqa chaqirgan va sabrga chaqirgan. O'z-o'zidan haqqa chaqirgandan sabrga chaqiriladi, ya'ni musibat keladi insonga. Agar amr ma'ruf nahi munkar yo'li ozordan xoli bo'lganda payg'ambarlar ozor chekmasdi. Allohga eng suyukli zotlar ham lekin amr ma'ruf nahi munkar qilganda ozor chekdi. Shuning uchun boshqalarga ham bu tabiiy holat. Shunda Luqmon aytmagan o'g'liga qarang. Amr ma'ruf qil, nahi munkar qilgin-ku, lekin ko'zingga qarada bo'lam, yana boshingga bir balolar orttirib yurma demagan. Hozir odamlar shunaqa deydi. Bolasi qori yuqurroq bo'lsa, amr ma'ruf nahi munkar qilsa-da ham ko'ziga qarash kerak. Hech kim bilan uchakishmaslik, hech kimni jig'iga tegmaslik kerak va balo orttirmaslik kerak. Agar baloni hikmatsizlik qilib orttirsa, to'g'ri, buni nasihat qilish kerak, lekin bu baribir ham balodan xoli bo'lmaydi ekan bu. O'shani aylanib o't, sen imkon qadar boshingga muammo orttir demayapti, sabr qil aksincha deyapti. Buni bir misolini aytsak, farzandingiz kasal bo'ldi, dori ichdi foyda qilmadi. Endi igna sayish kerak, oxirgi chora shu deyapti doktor. O'sha holatga borib yo'liqqaningizdan keyin bola voy-voylasa ham ushlab o'tirasizmi? Sabr qilasanda endi shu narsa yetib senga deysiz. Bu da'vat yo'li ham shunaqa. Shunday holat bo'ladiki, uni aylanib o'tib bo'lmaydi, unda sen jim o'tir deyish emas, sabr qil deyish kerak. Shu yo'lda davom etdi, amr ma'ruf nahi munkarda yetgan musibatga sabr qil. Aks holda inson farzandini unaqangi ozorlardan aylanib o'tadigan amr ma'rufchi qor yuqurroq bo'lishini istasa, uni jahannamga o'tin qilgan bo'ladi. Imom Muslimda kelgan hadisda buni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Jahannam birinchi qizdiriladigan odamlar birinchisi qori. Uni qori deyilish uchun qori bo'lgan, olim deyilish uchun olim bo'lgan, shunday deyiladi-da, keyin do'zaxga ustuban qilib otiladi deyilgan. Ular chunki ana shunaqa bu qori, olim degan nom shuhratga uchgan, uni esa ortdan kelayotgan mas'uliyatga chidamagan. Keyin aytdilarki, inna zalik min azmil umur, albatta mana shu azm ishlardandir, ya'ni qat'iy matonatlik ishlardan. Mana shu degandan maqsad namoz o'qish, amr ma'ruf nahi munkar, uni ortdan kelayotgan musibatlarga sabr qilish. Matonatlik degani, ya'ni juda og'ir ish bu. Azm qaror talab qiladi sendan degani, azmil umur degani. Azm qaror o'zbek tilida tushunamiz, ya'ni bir iroda, qat'iyat, shunaqa narsa talab qiladi degani. Lekin mutanabbi aytgandek, ala qodri ahlil azmi ta'til azaim. Insonni azmi qaror miqdoricha azimatlar keladi. Ya'ni qanchalik insonda shu iroda bo'lsa, kuchlilik shu yo'lda. Shunchalik og'ir qat'iy ishlar kelaveradi. Natija katta bo'lishligi uchun. Shunga qarab inson o'zi tanlash kerak.
kelajakda katta bir buyuklikka erishmoqchi bo'lsa, azmil umrga sabr qilish kerak. Ya'ni og'ir-og'ir ishlarga. Mana bu odamlarga yaxshilikni ravo ko'rish tarzidagi nasihatlar. Endi odamlar bilan muloqot qilish odoblari haqida gapiradilar. Xususan inson agar ozgina jamiyat ichiga chiqib ilmli bo'lib tanilib qolsa, amr ma'ruf qilib ilm odamni ko'tarib qo'yadi. İnsan odamlarni mensimay qo'yadi. Ana shu holatga borishdan ogohlantirib, keyingi nasihatda aytadilar: "Vala tusa'ir khaddaka lin-nas va la tamshi fil-ardi maraha. Innalloha la yuhibbu kulla muxtalin fakhur." Sen yuzingni odamlarga burma. Yerda kerilib yurma. Albatta Alloh barcha xayolparas, manmansiragan kishilarni yaxshi ko'rmaydi. Ya'ni buni bog'liq yuqorida aytganimizdek, ozgina ilm olgan kishi bo'lib hammaga yuzingni burib, ya'ni kibr qilib, odamlar gapirsa qaramay, ularga ko'z qiri bilan qarab, tepadan kibr bilan boqib, ana shunaqa bo'lib qolma deyapti. Va yerda yurganingda ham kerilib yurib, bu narsa sodir bo'ladi. Shuning uchun ham ahli ilm ortidan toliblari ergashib yurishidan qaytarilgan. Ko'cha-ko'yda yurganda. Chunki bu ergashilingan odamga fitna o'zidan ketib qolaveradi, shuncha odam meni orqamdan ergashib kelyapti. Ergashuvchiga bo'lsa xorlik deydi. Ya'ni bitta odam orqasidan xor bo'lib sudralib yuribdi. Bunday odam muxtal bo'lib qoladi keyin. Muxtal degan xayolparas, xayoldan olingan bu. Ya'ni o'zini o'zi kim nima deb o'ylaydi. Faxur, faxrlanib ketaveradi o'zidan o'zi. Bunday odamlar desa Alloh yoqtirmaydi deydi. Har qanaqangisini, u kofiri bo'ladimi, muxtalim faxurlardi, mu'mini bo'ladimi, allomai zamonmi, avliyomi, agar shu muxtal faxurlik topilsa, kulla muxtalin faxurdi, ya'ni barcha shunaqangilarni Alloh yaxshi ko'rmaydi. Aslida biz hozir shu yuzingni odamlarga burma deb tarjima qilgan so'z oyatda tusa'ir haddak deb keldi. Sa'ara asl arab tilida kasallik. Hayvonlarga tiyadi, tuyaga, ko'pincha tovuqlarda ham shunaqa kasallikni ko'rasiz, kallasi qishayib qoladi yurgan joyida. Ana shuni so'ar deyiladi. Kallasini qishatib qo'yadigan kasallik. Keyin inson odamlarga kibr qilib, bunday ko'z qiri bilan jag'ini burib qaraydigan bo'lsa, o'sha odamlarga ham shu sifat ishlatilgan. Haqiqatan bu ham kasallikda chunki inson qalbiga kirgan. Xuddi tovuqqa kasal tiysa, kallasi qishayib qolganidek, insonga ham qalbiga kibr kasali tiysa kallasi qishayib qoladi. Ya'ni tumshug'i ko'tarilib, odamlarga ko'z qiri bilan yonboshdan qaraydigan bo'lib qoladi. Shu lug'at keyin insonni mana axloqiy kasalligiga ishlatilinyapti. Vala tusa'ir haddak linnas. Yuzingni odamlarga ana shunaqa qishaytirma degan. Bu umumiy ma'noda kibr qilma degan ya'ni. Faqat yuzga tegishli sifat emas bu. Ehtimol odam ba'zan yuzini to'g'ri qilib ham kibr qilishi mumkin. Bu nimaga o'xshaydi? Masalan, Qur'onda Alloh ota-onaga ufduma deydi. Bu faqat ufdumaslikmi? Yo'q. Umuman olganda ularni ranjitma degani. Ehtimol xo'p bo'ladi deb ham ufdan battar qiladimi? Bu ham mana shunga o'xshash deyapmiz. Yuzini odamlarga bilmayapman-ku deb undan battar odamlarga kibrlar qilish mumkin. Al-muhim kibr qilma degani. Shuning uchun Ibn Abbos radhiyallohu anhu ham tafsirda aytadilar: "Tahqir ibadalloh va tu'rid anhunna biwajhik idza kallamuk." Ya'ni odamlarni haqoratlama, senga gapirganda yuzingni ulardan burvoma. Ana bu ham shu suhbatlashish odoblaridan, birov gapirayotganda bosh joyiga qarab o'tirmaslik. Bu odamni ranjitadi. Siz unga gapiraversangiz, u bosh joyiga qarab o'tirsa. Robi ibn Anas aytadilar. Buni tafsirida boy bilan kambag'al seni oldingda barbar bo'lsin. Kambag'al oldingga kelsa teskari qalaversan, boy ochi oldingga kelsa unga tik qarab turib mehri bilan gapirasan, unaqa bo'lma. Shuning uchun Alloh rasulini ham Abasa surasida bunda qoidada boyvachchalar kelganda din uchun ularga yuzlanib, nafslari uchun emas. Lekin kambag'al sahobalar Ibn Maktumga o'xshaganlardan yuz o'girganlarida Alloh qoyib oyatlar nozil qildi. Chunki bu islomdagi tenglik, adolatga teskari. Hammaga bir xil nazar bilan qarash kerak. Boyga ham, kambag'alga ham. Mana bugun demokratik deyilgan jamiyatlarda qarasangiz, lekin demokratik asoslariga ham amal qilmaydi. Odamlarni rangini, irqini, hatto jinsiyasi, ya'ni qaysi davlatni fuqarosligi bilan ularga muomala qiladi. Hatto o'zi kirib borishi o'rishidan
aeroportlarda, postlar chegaralarda bir yaxshiroq davlat fuqarosi bo'lsangiz, sizga yaxshi muomala qiladi. Bir kambag'alroq, arzimas davlatlarda fuqarosi bo'lsangiz, yomon muomala qiladi. Islomda esa ana shu narsa qaytarilyapti. Umuman inson zotiga yuzingni teskari qilib olma. Mana bunda yana bitta foyda chiqadi. İnsonlarga deyapti qarang. Mu'minlarga demadi. Bugün bazı takfirçiler tavhid dava kılıp özleri küfür yurtu diye yaşayıp kafirler ki kupal muamele kıladı. Ne demek edilse Allah Kur'an'da etkineken vağluz aleyhim bunlar ki kupal buldu geneken deydi. Birinciden o uruş halatı. Uruş siyaseti de onge rahim şafkat kılıp mıydı? Lekin adam uzun ularda içi de yaşayıp yürgen ularda davat kılışı gereği bugün halette ularda tümteyip yürüp gapirsa teskari qilib olib javob bermaslik bu hech qachon islom siyosati emas. Shuningdan Luqman alayhissalom o'g'liga linnas deyapti. Lil mu'min demayapti. Har qanday odamlarga yuzingni teskari qilib olma yoki yuzingni burma. Alloh Qur'onda qulu linnasi husna deydi. Butun insoniyatga yaxshi gap gapiringlar degan. Mu'minga ham, kofirga ham. Ammo aytyapmiz, vag'luz alayhim ularga qo'pol bo'l, qattiq bo'l degan u istisnoiy siyosiy uruş halatdaki tegishli gaplar. Vala temşi fil ardi maraha deydi. Yerde kekkeyip yürüme. Maroh nima degan aslida? Maroh inson o'z-o'zidan xursand bo'lib ketaverishi, faxrlanib. Bunu fartun nashat deyiladi. İnsonni ichidan hislari qo'zib, o'zidan o'zi mahliyo bo'lib kekkeyishligi ana shu yurganda sodir bo'ladi odatda. Buni menimcha til bilan tushuntirgandan hammamiz o'zimiz yurganimizni his qilsak yaxshiroq tushunsak kerak. Ko'chada ketaverganda odamda o'z-o'zidan nimagadir mana shunaqa his paydo bo'ladi. Yurgan sari odam o'zini boshqacha his qilaveradi. Ana shu maroh degani. Shunaqa qilib yurma ko'cha ko'yda yurganda deyapti. Bu ham nimadan? Shu kibrdan, inson o'ziga o'zi bino qo'yishligidan. Alloh mu'minlar haqida Furqon surasida aytgan Ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi haunan. Ular yerda yurganda xotirjamlik bilan yuradilar degan. Ammo yurganda mana bunaqangi maroh bilan kekkayib yurishdan qaytariq Isro surasining 37-chi oyatida ham keladi, uni tafsirida ham o'tamiz hali. Bunga endi nima sabab bo'ladi? Inson yurganda maroh bilan yurishligiga, xususan hozir mana farzandga nasihat qilyapti Luqman alayhissalom. Ko'pincha ota-onalar o'zi farzandini maroh bilan, ya'ni kekkayib yurishiga sabab bo'ladi. Qanday qilib desangiz, unga hamma narsani eng zamonaviysini olib beradi. Masalan, telefonlarni eng zamonaviysini, ulovlarni eng zamonaviysini olib beradi. Keyin tabiiyki, ko'chaga chiqqandan keyin atrofidagilarga qaraydi, hech kimda yo'q narsalar unda bor, o'z-o'zidan unda maroh paydo bo'ladi. Maroh ana shu haddan oshiq o'ziga bino qo'yib xursand bo'lib ketaverish. Keyin ko'rasiz, u o'zini tutishi o'zgarib qolgan. Atrofdagi odamlarga ko'z qiri bilan qaraydi, tepadan nazar soladigan bo'lib qoladi. Bunaqangi odamlarni yer yutishi bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ogohlantirganlar. Hadisda aytadilar: "Baynama rajulun yatabaxtaru fi burdayhi a'jabathu nafsuhu khasafallohu bihi al-ardha fa huwa yatajaljalu fiha ila yawm al-qiyamah." Imom Buxoriy muslimda kelgan hadis. Bir odam o'tgan ummatlarda ikki ko'ylagining ichiga kirib olib, mamman sirab ketayotgan joyida o'zini nafsi uni ajablantirib qo'yib ketayotgan joyida Alloh uni yerga yutqizdi. U qiyomatgacha yerga kirib ketaveradi endi deganlar. Imom Buxoriyda bir rivoyatda murojjilan jummata kokilini taravagan holda ketayotganida deganlar. E'tibor beryapsizmi qanday narsalar o'sha maroqni keltirib chiqaradi mana? Sochni taravagan, kiyimlarda eng yaxshisini kiyib olgan, burda deb endi o'sha zamonda kiyimlarning yaxshisi. Keyin nafsi uni ajablantirib qo'ygan. Ya'ni o'zini kim nima deb o'ylab olgan. Ana shunday bo'lib manmansirab ketayotgan joyida yer yutdi deganlar. Endi kishaychiligi mumkin axir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytmaganlarmi? Alloh chiroyli, chiroyni yaxshi ko'radi deganlar bir sahobiy poyabzali chiroyli bo'lishi haqida so'ragan. To'g'ri bu. O'shanda Rasululloh aytganlar: "Al-kibr batarul haqq va g'amtun nas." Kibr haqqi unamaslik va odamlarni nazarga ilmaslik deganlar. Va bu hadisda lekin odam ujubga berilmagan holda shunday qilishi nazarda tutilgan. Ya'ni o'ziga o'zi bino qo'ymay. Hozir kiyimim chiroyli bo'lsin degan odamlarni aksariga qarasangiz, xususan o'sha yoshlarga o'ziga bino qo'ymay hech qachon uni sani qilmaydi. Albatta o'ziga bino qo'yib qiladi.
Keyin hadisi shart qilyaptilar. Boshqalarni yerga urmasdan qissa deyaptilar. Bular esa hozir qarasangiz aksar holda boshqalarni yerga uradi. U kim men kim deb gapiradi. Bu ochiq mana qaytarilgan maroh. Manman sirashlikka kiradi. Xususan bunaqa holda insonni tagida bir moshina bo'lsa, musiqa eshitsa keyin unda. Unda endi tasavvur qilavering, maroh qay darajaga boradi, o'zini o'zgacha odam sanab, boshqalarga ko'z qiri bilan qarab, manman sirash holati paydo bo'ladi. Keyin oyatda bir nuqtaga e'tibor beraylik. Yerda kekkayib yurma. Inson tabiiyki yerda yuradi-ku o'zi. Shu joyiga nimaga urg'u berilgan? Yerda kekkayib yurma deb. Osmonda yurmaydi inson. Buni sababi qanchalik sen kekkayma, yerda yuribsan baribir, osmonda uchma degan. Oyog'ing yerdan uzilmaydi baribir. O'zingni oyog'ing yerdan uzilgandek his qilsang ham. Va sen yurgan bo'lsang shu yerda ustida boshqalar ham yuribdi. Hech kimdan boshqacha joying yo'q senin. Bu tarbiya o'sha boladagi manmansirash hislarini sindirish. Ana shu fil arz pastga tush degan. O'zingni tepaga ko'tarma kimkim deb o'ylab. Keyin aytdilarki innalloh la yuhibbu kulla muxtalin fakhur. Endi savol tug'iladi shu yerda. Demak, yerda yurganda mana shunday kekkayib yurmaslik kerak degan. Bu degani bukshayib yurish kerakmi? Ya'ni yerga qarab bunday degani ham emas bu. Umar roziyallohu anhu bir odam ko'rib qoladilar, shunaqa bukshayib yurgan paytida oy bo'yin egasi, bo'yningni ko'tar. Xushu bo'yinda emas, xushu qalbda deganlar. Bu oddiy yurishga targ'ib. Kekkayib ham yurmaslik kerak, bukshayib ham yurmaslik kerak. Innalloha la yuhibbu kulla muxtalin fakhur. Albatta Alloh barcha muxtal va barcha fakhur kishilarni yoqtirmaydi. Mana bunda Luqman alayhissalom o'g'liga Alloh yoqtirmaydi degan narsani tarbiya bergan. Bu ham farzandda o'zi bo'ladi fitratida. Alloh yomon ko'radi, Alloh yaxshi ko'radi deb gapirsangiz, keyin nima ish qilsa ham kelib so'raveradi, bunday qilsam Alloh yomon ko'radimi, bunday qilsam yaxshi ko'radimi deb. Demak, ana shuni yoshligidan tarbiyalagan. U fitratida o'rnashish kerak bir narsalar borki Alloh yomon ko'radi. Davomini fitrat o'zi olib ketadi. Ya'ni o'zi so'raveradi, nimani yomon ko'radi, nimani yaxshi ko'radi. Shuning uchun ham bu ish yomon demayaptilar faqat qarang. Alloh yomon ko'radi. Muxtal va fakhur bo'lgan kishilarni. Muxtal kim dedik? Muxtalni ulamolar mutakabbir deb tafsir qiladi, lekin o'z lug'ati buni o'zini ma'nosini tushuntiribdi. Muxtal xayoldan olingan, xayolida o'zini inson kim nima deb o'ylashi, ana shu muxtal deyiladi. Inson uylanib, farzand ko'rib, shunaqa bir bosilib qolguncha odatda o'sha o'spirinlik yoshida aksar odam muxtal bo'ladi. Ya'ni xayolida o'zini kim nima deb o'ylaydi. Bundan ikkinchi sifat kelib chiqadi, u ham Allohga yomon sifat, yomon ko'rilgan sifat. Fakhur, o'zidan o'zi faxrlanib yurishlik. Shuning uchun ikkalasi birga keltirilyapti, bularni Alloh yomon ko'radi. Bugun mana odamlardagi muxtalun fakhurlik sifatini ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'rasiz. O'tganda ham, qaytganda ham tepadan ko'z qiri bilan qaragan, yonboshdan ko'z qiri bilan qaragan kishi bo'lib o'zini suratini qo'yadi. Mana shu muxtal degan, o'zini xayolida u kim nima deb o'ylayapti. Keyin hamma narsasini ijtimoiy tarmoqqa olib chiqib gapiraveradi. Mana bu fakhur degani. Ovqat pishirsa ham o'sha yerga olib chiqib gapiradi ayollar. Erkaklar bir ish qilib qo'ysa ham qo'ldan kelgan kishi bo'lib chiqib shu yerda gapiradi hamma narsasini. Mana shu xayolparastlikdan faxrlanish kelib chiqadi. Fakhurni ma'nosida ulamolar aytadi, manoqiblarini sanovchi. Ya'ni o'zicha o'zining fazilatlarini sanaveradi. Men bunday qilganman, bunday qilganman deb. Fakhurni yana bir maxfiy ko'rinishi bor. Inson o'zini bechora sanab, o'zini aybdorligini oqlash uchun faxrlanish. Nima degani bu? Masalan, bir odamlar bor, uni bir ishda ayblansa, palon ish seni deb bo'ldi deyilsa, ha menda bo'lgani yo'q deb qo'ysa ham bo'ladi-ku. Yo'q, o'shanda nima deydi u? Ishdasiz? Ha, endi nima bo'lsa ham bizni deb bo'laverar ekan, hamma narsa deb qo'yadi. Ko'rinishdan qarasangiz, bu odam o'zini oqlayapti. Lekin o'zini oqlash asnosida faxrlanib qo'yapti. Men shunday odammanki, nima bo'lsa ham mendan ko'riladi, bilgani men shunday bir katta ishlar qilganman, shu uchun hamma menga hasad qiladi, nima bo'lsa menga to'nkaydi degan ma'nolarni nazarda tutayotgan bo'ladi. Ana bu maxfiy muxtalun fakhurlik, xayolida o'zini katta odam deb o'ylab, keyin o'shandan faxrlanadi. Endi 19-chi oyatdagi nasihatga o'tamiz. Bu ko'chib yurish odobi. Waqsid fi mashyik waghdud min sawtik. Inna ankarol aswati la sawtul hamir. Yurganingda o'rtacha yur, ovozingdan ham pastlat,
Albatta ovozlarning eng xunugi eshaklar ovozidir. Demak, birinchisi mana bu yurganda ko'cha kuyidagi odob harakatga tegishlik. E'tibor bersak, yuqorida qilma deb nasihat qildi. Mana yuzingni odamlarga burma, yerda kerilib yurma. Hammasi bu qilma, qilma degan qaytariqlar. Shunaqa paytda odamlar birdan o'zi nima qilay degan savol tug'iladi. Ko'pincha bu ham o'shanaqangi o'spirin yoshdagi odamlarda hamma narsa mumkin bo'lsa ekanda o'zi mumkin narsa bormi deydi birdan akasiga qarab. Ana shu uchun endi uslubni o'zgartiryapti qarang. 18-oyatda qilma degan narsalarni sanagan bo'lsalar, 19-oyatda qil degan narsalarni sanayaptilar endi. Yurganingda o'rtacha bo'lib yur, ovozingni pastlat. Bular hammasi endi buyruqlar, yuqoridagi qaytariqlardan. Demak, birinchisi vaqsit degani qost o'rtachalik degani. Alloh Qur'onda faminhum muqtasid deb keltirganku. Ya'ni sabiq va zolimlarning o'rtasidagi toifaga, ya'ni juda darajada yuqorilab ketuvchi yoki juda bir zolim bo'lib ketuvchilarning o'rtasidagi odamlarga muqtasid degan. Demak, vaqsit fi mashik degani yurganingni o'rtacha yur. Juda tezlab ham ketma. Hovliqib yurma yurganingda. Va o'laksaga o'xshab o'lamsaga o'xshab sudralib ham yurma. Chunki ikkalasi ham yomonlik. Hovliqish odamning qalbidagi sakinat yo'qligidan dalil. O'lamsaga o'xshab yurish bo'lsa, odamning qalbida g'ayrat yo'qligidan dalil. Ikkalasi ham yomonlik. Qalbda sakinat yo'qligi va g'ayrat yo'qligi. A'zolar qalbning lug'ati deyiladi. Insonning qo'li, ko'zi, oyog'i bu qalbidagi narsalardan tarjimon. Agar qalbda g'ayrat bo'lsa, inson shahdam-shahdam yuradi, shahdam-shahdam harakat qiladi. Agar qalbda sakinat yo'q bo'lsa, hovliqib harakat qiladi. Bu hech qanaqa maqtalikning sifati emas. Sakinat o'sha qalbdagi shiddatni bosib turuvchi narsa. Buni mana Fath surasining tafsirida ham aytdik. Huvallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Alloh mu'minlar qalbiga sakinat tushirdi dedi. Bu nima degani? Mu'minlarda shu darajada shiddat bor edi, hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sulh qilamiz desalar ham ko'nmayotgandi mu'minlar. Keyin Alloh lekin sakinat tushirdi, o'sha shiddatni bosib qo'ydi. Bu ham shunga o'xshash demoqchimiz, qalbdagi g'ayratni bosib turadigan sakinat. O'z-o'zidan keyin qulog'idagi g'ayrat ham me'yoriga keladi. Hech qachon islomda hovliqib yurish maqtalmagan. Agar maqtalinganda namozga hovliqib borish maqtalanardi, lekin o'shanda ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Fala ta'tuha wa antum tas'un." Namozga hovliqib kelmanglar deganlar. Namozga xotirjam kelinglar, sakinat bilan dedilar. Endi bugun ulovda yurganda batariqalar mana shu odobga amal qilish kerak. Xususan o'sha o'spirin yoshdagi yigitlarga qarasangiz, qiz bo'lsa qizlar ham xuddi shunaqa. Agar ulovga o'tirib qolsa, bosar tusarini bilmay hovliqib o'zini ham boshqani ham hayotini xatarga qo'yadi. Bugun yo'l harakat qoidalarida qarasangiz, tezlikni chegarasi bor. 60 km'dan oshma deydi, 90 dan oshma yo'lga qarab. Shu o'rtacha yur degan. Qarang, bu narsa Qur'onda o'zi ishora qilingan ekan yo'l harakat qoidalariga. Mana shu narsalardan dalil chiqarkan, yurganingda o'rtacha yur deyapti. Chunki tez yurish o'zini ham boshqani ham hayotiga xatar. Va ba'zan sekin yurish bo'lsa, u ham o'zini ham boshqani ham hayotiga xatar. Shoshilib kelayotgan odam bilan to'qnashib ketadi. Chunki bir favqulodda holatda tez yurish kerak bo'lgan odamlarning yo'lini to'sadi. U ham yomonlik. Shuning uchun o'rtacha yur deyapti. Bu oyatning birinchi ma'nosi. Oyatning yana ikkinchi ma'nosi bor. Vaqsit fi mashik deganda, yurganingda maqsad bilan yur. Ya'ni sayoq yurma. Bu ham chunki yoshlarda ko'p uchratiladi, ko'chaga chiqib olib, hech qilarga ish yo'q, bekorga u yoqqa boradi, bu yoqqa keladi, bekorchilikdan. Yurgan turganidan maqsad yo'q. Ana shundan qaytaryapti, ko'cha kuyida bemaqsad yurma. Qandaydir bir ish uchun bir maqsad bilan yur. Va va'g'uz min savtik. Ovozingdan g'ot qil. G'ot degani uni pasaytir degani. Mana Nur surasida qul lil mu'minin yaguddu min absorihim deydi Alloh. Mu'minlarga aytding ko'zlarini pasaytirsinlar. Ya'ni bunda ketayotganda ko'cha kuyida oldidan ayol chiqsa pastga qarasin degan. Ana shu g'addun so'zi pastlatish. Ovozda ham mo'tadillikka buyuryapti. Baland gapirma, chunki odamlarni boshini og'ritib oladi baqirib. Juda past gapirma, chunki odamlarni g'ashiga tegadi, o'lamsa deb gapirsin inson.
Yoki ularda bir nazar kelmayotgandek bo'ladi, og'zidan chiqyaptimi, ovozi burnidan chiqyaptimi bilib bo'lmasa g'ung'illab. Bu ham qarasangiz shu bo'ydoqlarda yoki o'sha o'spirin qizlarda uchratiladigan illatlardan. Shuning uchun o'sha yoshdagi o'g'illarga shu nasihat qilyaptilar, turun-turun qilaveradi. Gapirsa bir tuzuk quruq gapirmaydi g'ung'illab yoki bir turib-turib baqirib ketadi o'z-o'zidan. Ana shuning uchun shunga nasihat qilyapti, ovozingni balandlama va juda past qilib g'ung'illama ham. Vaqdud min sotik ovozingdan pastlat. Ovozingni emas, ovozingdan bir qismini degani, ya'ni. Ana shuning uchun bu nasihatni qilyapti. Endi savol. Yurgandan keyin ovozni pastlatishga nimaga buyuryaptilar? Nima bog'liqlik bor bu ikkita narsaning o'rtasida? Buni ham bugun hayotda ko'rasiz, chunki odam yursa yo'lda tezlik ortgan sari ovoz balandlatgisi keladi, aksini aytsangiz ham bo'ladi. Ovozni balandlatgan sari tezlikni oshirgisi keladi. Ayniqsa mashinada yursa. Bu yoqdan baqirtirib qo'shiqni qo'yadida, bu yoqdan tezlikni bosaveradi. Qarang, shuning uchun bu ikki narsani bir-biriga bog'lab keltiryapti. Yurganda o'rtacha ovozni pastlatib yur. Shundan tushunasiz endi, bugun odamlarga yo'l harakat qoidalarini chiqarib, ularda tezlikni oshirma deb qo'yganingiz befoyda ekan, agar mayerdagi qo'shiqni taqiqlamasangiz. Ovozni pastlatishdi. Nima o'zi qo'shiq bo'lsa uni yo'qotishdi. Axloq kerak, u quruq yo'l harakat belgilarini ko'chaga qo'yib, keyin undan oshma deyish bilan bu tuzalib qolmaydi ekan muammo. Quloqdan kirgan narsa oyoqdan chiqadi. Ya'ni shiddatga undaydi uni. Shuning uchun ana shu ikkalasini bog'lab keltirilyapti. Umar radhiyallohu anhu hamma narsada mana shu oyatga amal qilgan ekanlar. Hatto islomda azon aytganda iloji boricha uzoqroqqa yetish kerak ovoz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Bilolga shuning uchun ham anda sultan uni ovozi balandroq deganlar. Lekin Umar radhiyallohu anhu hatto azonda ham takalluf darajasida qichqirishdan qaytarganlar. Chunki bu odamlarni azondan bir nafratlantirib qo'yishi mumkin. Takalluf darajasida qichqirish degani endi tomog'i yirtilib ketgidek shunaqa baland darajada qichqirib azon aytish. U kishining odatlarida Abu Mahzura shuna qilib azon aytganda amma xifta an yanshaqqa muraytauk o'pking yorilib ketishidan qo'rqmaysanmi? Buncha baqirasan deganlar. Imom Bayhaqiy rivoyat qilgan bu. Hatto azonda ham demak mana shu narsaga rioya qilish kerak. Keyin Qur'on o'qiganda ham ba'zi qorilarda shunaqangi bir illat bor. Qur'onni ovozni boricha baqirib o'qish bu arablardan kirib kelgan odat. Xususan misriylar shunaqa o'qiydi yoki minoralarda baqirtirib Qur'on qo'yib qo'yish. Bu narsa islomda hech qachon to'g'ri emas. Odamlarda baland ovoz asabini o'ynaydi, jahlini chiqaradi, Qur'onga nisbatan bir yomon hislar kelishiga sabab bo'ladi. Keyin aytdilar inna ankaral aswat la sawtul hamir. Chunki ovozlarning eng munkari ya'ni xunugi eshaklar ovozidir. O'zingni o'shanga o'xshatmoqchi bo'lsang baqiraver deganda bu. Arablarda insonni ovozi baland bo'lishi uni obro'si bo'lgan ekan. Hatto aks urganda baland aks uradigan odam ularda kattakon bir mansabdor odam deb tanilgan. Kattalar shu baqirib gapirish kerak va baqirib aks urish kerak. Mayda odamlar bo'lsa ovozi chiqmaydigan qilib aks urish kerak degan bir urflar bo'lgan. Hatto bu haqida shuning uchun ular she'rlarida aytishgan jahirul kalam, jahirul utos deb bir-birovini maqtashgan. Gapirsa ovozi baland, aks ursa aks urishi baland deb. Lekin buni aytayaptiki Alloh, bu hech qanaqa insonni katta odamligiga dalil bo'lmaydi baqirib gapirish yoki baqirib aks urish. Ibn Zayd aytadi shu oyatning tafsirida law kana raf'us sawti khayran ma ja'alahu lil himar. Agar ovoz balandlik fazilat bo'lganda Alloh uni eshakka bermasdi. Inson hech o'zini ovoz balandligini o'ziga bir fazilat deb o'ylamasligi kerak. Eshak degan bir mahluq hammadan ovoz baland. Bu eshakni haqoratlash emas, unga nisbatan u yaxshi. Alloh eshakni ovozini baland qilib yaratganligining sababida aytishadiki, hikmatida. Chunki vodiylarda uzoq-uzoqda qolib ketadi, o'shanda egasini topib kelish uchun shunaqa baqirish kerak. Ammo insonga u narsa haqorat. Shuning uchun ham o'shanga o'xshashlikdan qaytarilyapti. Sufyon savri rahmatulloh aytganlar, har qanday hayvonning qichqirig'i tasbih ekan, faqat eshakniki emas.
Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste etkiler. İza semi'tum nahiqal himar fetaavvadu billahi mineşşeytan. Eğer işeyde hangraşını isteyeler, şeytandan panah sureyler. Allah bilen panahlan ileriler diyorlar. Bu tasbih etkenden hangramaydı, şeytanı kurgandan hangraydı. Kiyin işeyde hangraşıda başka hayvanlardan yana bir yaman hususiyet, o avazda içige tartıştı hem hangraydı, avazda çıkarıştı hem hangraydı. İki kere hangraydı. Nefes alıştı hem, nefes çıkarıştı hem. Başka hayvanlarda bundan sen tatmayız. Mesela horoz kışkıradı, nefes tartıştı hem, nefes çıkarıştı hem, fakat çıkarıştı. Ama eşek olsa iki kere kışkıradı. Ana şu üçün hem, buna kengi sıfatı hasıl kılıçtan kaytar yaptı. Odamlar hem şunu kabul edi bazen. Bakır olsa, bakır olsa, nefes tartıştı hem, nefes çıkarıştı hem, bakırıydı ki mutlu oladı. Çünkü bundan kaytar yaptı oğlanı. Bundan yana bir manoga işora çıkan. Bugün bir toifa odamlar var. Husumat paytida, yani birov bilan bir bahs qilyaptimi? Yoki bir qozini oldida birov ustidan shikoyat qilib borganmi? Ovozini balandligi bilan haqni undirib olmoqchi bo'ladi o'ziga. Atrofdagi odamlar ham, qozi ham boshi og'rib ketadi-da buni shang'illavergandan ko'pincha ayollar shunaqa qiladi. Shang'i xotin deyiladi shuning o'zimizda. Ana shunaqa qilib hech kimga kun bermay, hammani ovozini o'chirib tashlab, faqat o'zi baqir chaqir qilib borib haqlarni undirib keladi. Bu ish hech qachon yaxshilik emas. Mana bu ishaydi ish ekan bu. Hammadan ovoz baland kelib, hammani ovozini o'chirib qo'yish. Mana shu bilan 19-chi oyatda Luqman alayhissalomning o'g'liga qilgan nasihatlar tugadi. Bu yerda xulosa qilib aytsak, ummahatul ahkam zikr qilindi, ya'ni asosiy masalalar, hamma nasihatlarni keltirmadi Alloh. Ota-ona farzandiga nasihat qilish kerakligiga chiqdi bundan. Ikkinchi hikmat shirkdan ogohlantirish kerakligi. Uchinchisi ota-ona haqqini kofir bo'lsa-da farzand ado qilish kerakligiga ota-ona uni tarbiyalab buyurish kerak. To'rtinchisi ma'siyatda itoat etmaslikni farzandiga o'rgatish kerak. Beshinchi foyda ahli fazl bilan birga bo'lishdi. Vattabi sabila man anaba ilayya dedi Alloh. Menga tavba qilgan, menga qaytganlar yo'li bilan yo'liga ergash. Mana shu narsani farzandiga buyurish kerak. 6-chisi muroqobatulloh, Allohni kuzatuvini his qilishlikni farzandiga o'rgatish kerak va yaxshilikni bo'lsin, yomonlikni bo'lsin, odamlar ko'rdi, ko'rmadi, unga qarab qilmaslik kerak. 7-chisi namoziga uni qoim qilishga buyurish kerak, chunki o'qish ham emas. Endi shunchaki o'qishda bugun buyurayotganlarim kam. 8-chi foyda amr ma'ruf nahy munkar qilishdi. Farzandga o'rgatish. Bundan nima chiqadi dedik? Yaxshi bilan yomonni ajratishni o'rgatish. Bilim olish. 9-chisi amr ma'ruf nahy munkardan ortidan ozor kelishligini unga tushuntirib qo'yish. Ko'zingga qara imkon qadar deb uni u amr ma'ruf nahy munkardan uzoqlashtirish emas. 10-chisi odamlar bilan gaplashish madaniyatini, birovga gapirganda yuziga qarab gapirish kerakligi, teskari qaramasdan gapirish kerak. Keyin 11-chisi yurish-turish odoblarini, shoshilib yurma, sekin yurma, o'rtacha yur deyildi. 12-chisi Alloh yaxshi ko'radi, Alloh yomon ko'radi degan aqidani o'rgatish. 10-chisi suhbat odobini o'rgatish, baqirmaslik suhbat paytida va ovozi zo'ri bilan majlisni egallab olmaslik. Yoki odamlarga g'ung'illab gapirmaslik. Masalan, o'rgatdilar. 14-chisi eshakning ovozi dur deganda zarbul masal bilan farzandga narsalarni tushuntirish kerakligi. Chunki bolalarda qarasangiz, mana shu narsaga qiziqish bor. Bir gapni gapirganingizda mana qanga rasmiy nasihatlardan uyqusi kelib yotgan joyida eshak kuchukdan misol keltirsangiz, uyqusi ochilib ketadi. O'sha narsaga qiziqadi endi bola. Shuning uchun mana eshakni biz ovozidan misol qilib keltirganlar. Aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, laysa lana masalu saw, yomon misollar keltirish bizga emas musulmonlarga deganlar. Lekin odamga tushuntirish uchun eshakning ovozi, Qur'onda Alloh keltirdi, mana kuchukka o'xshaydi ular dedi. Bu narsalar xususan bolaga tarbiya berishda kerak. Mana bu 14 ta hikmat, demak, bu qissadan olindi. Yana boshqa Luqman alayhissalomning o'g'liga qilgan nasihatlari ham bor. U haqida biz alohida bir risola yozish niyatimiz bor inshaalloh. O'shanda keyin bu mavzularda gapiramiz yana. Endi 20-chi oyatdan masala suraning avvaliga qaytadi yana. Buki borlig'idagi Allohga dalolat qiladigan oyatlar, kavniy oyatlar, mahluqotlar zikriga o'tadi. 20-chi oyat Alloh aytadi:
أَلَمْ تَرَوْا أَنَّ اللَّهَ سَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَأَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعَمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنَةً وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ Kurmaysızlarımın Allah sizlerge samavatlardaki barca narsalarda musahhar kıldı. Yani buysundurdu. Yerdeki barca narsalarda sizlerge buysundurdu. Sizlerge nimetlerini uğrap taşladı. Zahiri ve batini nimetlerini. Ve bunun mukabirde adamlardan bazılarını kurasız. Allah hakkında telaşıp yürüdüler. İlimsiz, hidayetsiz ve bir nurlik kitapsız. Kainatı Allah insanı buysundurgenini gepleyin. İnsan qarasangiz koinotda ichida zarra emas. Lekin shu koinotda ichidagi hamma narsaga hukmini o'tkazib oladi. Bugun mana yer yuziga insoniyat hukmini o'tkazib qo'ydi. Xohlaganini qilib yotdi. Dengizda ham, quruqlikda ham, yerda tagida ham, atmosferada ham, orbitada ham. Endi tepaga chiqdi, samovatga qarang. Oyni o'zlashtiryapti, boshqa sayyoralarni o'zlashtiryapti. Va ajab emas, Alloh aytib qo'ygan samovatlardagi narsalarni deb, ehtimol galaktikalardagi narsalarni ham o'zlashtirar. Acaba emas bu. Chunki insonga Alloh shunaqa musahhar qilib qo'ygan. Musahhar degani bo'ysunadigan qilib qo'ygan. Agar Alloh bo'ysundirmasa, pashshani ham inson bo'ysundirmaydi o'ziga. Ba'zan buni Alloh ko'rsatib qo'yadi. Bir hayvonlar nima qilsangiz ham sizga qo'lingizga bo'ysunmaydi. Bundan endi aytilishidan maqsad Alloh bizdan shu narsalarni shukrini talab qilyapti. Shuncha narsa nimaga senga xizmat qilyapti? O'ylab ko'rmaysanmi deyapti. Alam tarov degani ana shu. Va asbaga aleykum ni'ama sizlarga ne'matlarini yog'dirib tashladi. Asbaga bir narsani ustidan qoplash degani. Buni tushunmoqchi bo'lsangiz, mana Davud alayhissalom siyratlarda keltirildi. Biz buni tafsirda surani tafsirida aytdik. Ani amal sabiqot. Alloh Davud alayhissalomga savut yashashtirib yurganda sabih qilib yasa Davud dedi. Nima? Savutni. Sabih qilib yasa degani butun jasadni to'saydigan qilib yasa degani. Saba surasining 11-chi oyatida. O'sha ma'noda sabaga kalimasi ishlatildi, bu degani butun jasadni yopay degan. Mana bu yerda asbaga alaykum ni'amah degani Alloh sizlarga ne'matlarini hamma yog'ingizdan qurshab turadigan qilib berdi degan. Bu ne'matlar ikki xil bo'lar ekan. Zohiratan va batinatan. Zohiriy ne'matlar va botiniy ne'matlar. Ya'ni ko'zimizga ko'rinadigan ne'matlar bor. Ko'zimizga ko'rinmaydigan ne'matlar bor. Masalan, quyosh ne'mati zohir ne'mat. Ko'zimizga ko'rinadi. Lekin botiniy ne'mat nima? Masalan, yerni qurshab turadigan magnit maydoni borligi bu botiniy ne'mat. Uni hech kim ko'rmagan. Ilmiy tajribalar bilan isbotlangan bu. Botin degani ko'rinmas. Lekin shunday katta ne'matki, agar o'sha bo'lmasa hayot bo'lmas deydi. Magnit maydon bo'lmasa. Yoki yerni tortish kuchini oling. Eng katta ne'mat bu masalan yegan ovqatimiz oshqozonimizga tushmay oyog'imiz osmondan bo'lib yurardik. Lekin bu botiniy ne'mat. Odamlar uni ko'rmaydi, shunga shukr ham qilmaydi. Yana biz bilmagan qancha boshqa ne'matlar bor, botiniy ne'matlar. Buni bir ma'nosida ulamolar aytgan, zohiriy ne'mat dunyo ne'mati, botiniy ne'mat oxirat ne'mati. Ya'ni uni oxiratga borsak ko'ramiz. Yana bir ma'nosida ulamolar aytadi, zohiriy ne'mat husulul manafi', manfaatlar hosil bo'lishi. Botiniy ne'mat daf'ul mador zararlar daf bo'lishi. Misol uchun bir insonning ishi rivojlanib ketsa zohiriy ne'mat deyiladi, manfaatlar hosil bo'ldi. Lekin ba'zan ishi rivojlanmay qolsa bilingki, bu botiniy ne'mat bo'layotgan bo'lishi mumkin. Chunki ishi rivojlanishi sizga dunyoyingizga ham oxiratingizga ham zarar bo'lishi, Alloh shuni bilgan. Shuning uchun sizga ne'mat bo'lsin deb ishi rivojlantirmay qo'ygan. Farzand ko'rishdi, zohiriy ne'mat. Farzand o'lishchi odam o'ylaydiki musibat dedi. Yo'q, ehtimol botiniy ne'mat bo'lishi mumkin. Bunga Xizrning qissasida misol. U bolani borib Xizr o'ldirdi. O'sha ota-onasiga ne'matmidi, balomidi? Farzandi o'lishi baloga o'xshab ko'ringan bo'lsa-da, ota-onasiga ne'mat edi u. Halokat. Masalan, ko'cha-ko'yda ketayotgandingiz, mashinangiz bir nimadir bo'ldi, baloni teshilib qoldi, nimadir bo'ldi, musibat sodir bo'ldi. Ko'rinishidan bu balo. Lekin ne'mat bo'lishi mumkin botiniy. Chunki buni ham Xizr misolida ko'rdik qissasida. Kiyman teshib qo'ydi borib, ko'rinishidan balo bo'ldi bechora kambag'allarga kiymasi teshilib. Lekin aslida bu botiniy ne'mat edi, kiymasi teshilmasa qaroqchilar bir yo'la kiymasini olib qo'yardi. Shunga o'xshab hozir ham ko'cha ketib ketganingizda mashinangiz teshilib qoldi, nimadir bo'lib to'xtab qoldi, uchib qoldi. Buni ne'mat deb qabul qiling. Ehtimol ketaverganingizda bir joyga kirib avariya bo'lib, halokat bo'lib, katta balo hosil bo'lishi mumkin. Bundan boshqa misollar ham
keltirish mumkin bu narsada. Umuman olganda inson hayotda sodir bo'layotgan hodisalarda o'zini qarshi bilan o'lchamaslik kerak. Hatto urushlarda ham. Masalan, jihod. Buni inson yomon ko'radi. Alloh oyatda aytgan kutiba alaykumul qital va huwa kurhul lakum. Sizlarga yoqimsiz degan urushlar ya'ni. Balo deb o'ylaydi, lekin insonga ne'mat bu. Asa an takrahu shay'an va huwa khayrul lakum. Yomon ko'rasizlar, lekin sizlarga yaxshilik degan. Bugungi to'polonlar ham hayotda qarasangiz. Afsuski, ana shunaqa paytda musulmonlar 4 ta 5 ta o'zini o'ziga o'xshagan odamlarning muammosini deb shuni yomonlik, balo keldi, Alloh daf qilsin buni deb yotadi. Qarasangiz, uni o'ziga ham yaxshilik bo'ladi o'sha. Urushlar, janjallar. Nimasi yaxshilik bo'ladi desa, birinchidan insonga tarbiya bo'ladi. Dunyoga berilmasligiga. Nasihat bilan tushuntirib bo'lmagan gaplarni taqdir bilan Allohga tushuntirayotgan bo'ladi. Ana shu uchun bu narsalarni botiniy ne'mat deb qabul qilish kerak. Buni Rum surasining tafsirida ham o'tamiz 7-chi oyatida Ya'lamuna zohirun minal hayati dunya va hum anil oxirati hum g'ofilun degan Alloh. Ular shu hayot dunyodagi faqat zohiriy narsani biladilarda oxiratdan g'ofil. Ya'ni faqat botiniy zohiriy narsalar bilan o'lchaydida ne'matida, baloyida deb uni ortidan oxiratiga kelayotgan foydalar bu narsalarga qaramaydilar degan. Hatto Oysha onamizga qilingan tuhmatda Nur surasining 11-chi oyatida Alloh aytdi: "La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khayrun lakum." Yomonlik deb o'ylamanglar, balki sizlarga yaxshilik dedi. Demak, bir odam kelib, nauzubillah, sizdimi, xotiningizdimi bir fahshda tuhmat qilib o'tirgan bo'lsa ham, shu ham ne'mat bo'lishi mumkin ekan. Mana Oysha onamizga Alloh shuni yaxshilik degan. Nimasi yaxshilik bo'ldi uni? Botiniy ne'mat bo'ldi, qiyomatga qadar keladigan tuhmatchilarga oyat bilan javob bo'ldi. Hozir ham hayotda shunaqa narsalarda. Ana shu tuhmatlar ortidan ko'rasiz, qancha yaxshiliklar chiqib ketadi. Xullas bu Allohning bir sir asrorlari qadaridagi inson uni o'zi bir noqis qarshi bilan o'ziga kelib qolgan ozroq bir zarar bilan o'lchamaslik kerak. Shuni unutmang, ne'matlarda zohiriy bor ekan va botiniy bor ekan. Ana shunda adashmaysiz, ikkalasiga ham shukr qilasiz. Endi buni muqobilida ana shuni tushunmaydigan odamlarda Alloh aytadi, ular johillar, odamlardan shundaylari borki, keladilar deyapman qani. Alloh haqida, ya'ni Allohning zoti haqida, uni ana shu taqdiridagi hikmatlari haqida siz bilan tortishaveradi deydi. Ilmsiz, hidoyatsiz va bir nurli kitobsiz. Nima degani bu uchta narsa? Inson Allohni tanishi uchun 3 yo'l bor unga. Birinchisi ilm. Bu nima degani? Tafakkur, tadabbur, tahlil degani. Shu orqali Allohni taniysiz. Bu uchun o'zingizda yaxshigina aql kerak. Agar bu sizni qo'lingizdan kelmasa, ikkinchi yo'l bor Alloh tanishingizga. U hidoyat. Hidoyat nima degani? Shunaqa Allohni tanigan bir odamni yo'liga ergashasiz. Meni aqlim yetmaydi-yu, siz shu bilasiz deb unga o'zingizni topshirasiz-da, uni yo'lidan yurasiz. Ikkinchi yo'l, bunda ham siz inshaalloh hidoyat topasiz. Allohni zotini ham, uni borlig'idagi fe'llarini ham tushunasiz, hikmatini ya'ni. Ikkalasi ham bo'lmasa-chi agar uchinchi yo'l bor oldingizda. Kitob o'qiysiz. Kitob o'qiganda ham ota-bobongizdan qolib ketgan adashtiruvchi bir sariq kitoblar emas. Kitobun Munirni o'qiysiz deyapti. Nur beruvchi kitob. Sahih kitob degan ya'ni. Uni ulamolardan so'rab, to'g'rimi o'sha kitob, noto'g'rimi, ana shuni o'qiysiz. Insonga Allohni va Allohning fe'llaridagi hikmatlarni o'rgatadigan 3 uslub mana shu. Ana shu narsani qilmasdan turib kim Alloh haqida, Allohning fe'llari haqida gapirsa adashadi. Ana shuni aytayapti Alloh. Odamlarda ana shunaqalar ham bor endi. Na o'zi bir tafakkur qilmaydi borliqdagi hodisalarni, na tafakkur qiladiganlarga ergashmaydi, na kitob o'qmaydi deb. Keyin tortishaveradi Alloh haqida. Bunday emas, bunday Alloh aytdi, siz menimcha deydi chiqib. Alloh aytgan yaxshilik desangiz yo menimcha yomonlik deydi. Bu odamlar yomonlanyapti. Yomonlanayotganiga dalil minan nas deb gapiryapti Alloh. Ayni insonlardan ba'zi shunaqalar ham bor edi. Biz mana shu suraning tafsirida 6-chi oyatida o'tdik. Bu uslub va minan nas deyish, tahqir deyiladi. O'zimiz tilda ham borki, ba'zilar deb gapirib, haqorat ohangida gapiriladi. Endi bu 3 uslub bilan Allohni tanimagan, uni borlig'idagi sirlarni o'rganmagan odam nima bilan gapirar ekan? Ota bobom deb gapirar ekan faqat. Mana keyingi 21-chi oyatda aytadi. Va iza qila lahum ittabi'u ma anzalalloh qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abana. Awalaw kana ash-shayton yad'uhum ila adabis sa'ir. Va agar ularga
Alloh nozil qilgan narsaga ergashinglar desangiz, ular aytishadiki, biz ota-bobomizni topgan narsaga ergashamiz, deydilar. Axir shayton ularni do'zax azobiga chaqirayotgan bo'lsa ham. Mana yuqorida aytganimizdek, 3 uslubda Allohni tanimagan odam ota-bobom deb tanirgan. Bu oyat tasdig'ini shunday hayotga qarasangiz topasiz. Ha, biz shuncha ota-bobolarimiz adashgan bo'lganmi? Shuncha yildan beri ajdodlarimiz amal qilib kelgan narsalar, hech kim gapirmagan, sen gapirgan gaplardi deb siz Alloh aytdi desangiz, ota-bobom aytib turadi. Bunday odamlar bo'lishini Alloh Qur'onda aytib qo'ygan. Shu oyatning tafsirida Imom Qurtubiy aytadilar, mana shu oyat dalilki nas turganda, ya'ni Allohning so'zi, Rasulining so'zi turganda odamlarning fikrlarini tark qilish kerak. Hatto u avliyo bo'lsa ham. Buni dalili A'rof surasida 3-chi oyatda Alloh aytadi: "Ittabi'u ma unziya ilaykum min robbikum va la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tazakkarun." Sizlar Robbinglardan nozil qilingan narsaga ergashinglar, uni qo'yib avliyolarga ergashmanglar. Naqadar oz eslatma olasizlar, deydi. Imom Qurtubiyning gapini qarang. Demak, sizga gapirayotgan odam avliyo bo'lsa ham, agar Alloh aytdi, Rasul aytdiga teskari bo'lsa, ergashmaydi. Mazhab boshi bo'ladimi ular? Katta bir imomlar bo'ladimi? Farqi yo'q. Kimdir aytishi mumkin, axir avliyo qanday Alloh rasuliga teskari gapiradi? Avliyo ham odam. U qasd qilmaydi Alloh rasuliga teskari gapirishdi. Lekin gapirgan bo'ladi, unutibmi, xato qilibmi? U ma'zur. Lekin sen ma'zur bo'lmaysan. Agar senga tushuntirib berilsa, avliyo mana shunda Allohga, rasuliga teskari gap gapirdi degan narsani. Keyin yana avliyoga ergashaversang, senga uzr yo'q. Avliyo ijtihod qilgan, unga ajr bor. Senga esa haq yetkazilsa ham olmaysan, vizr bor. Ya'ni gunoh. Endi ota-bobolar avliyo bo'lsa ham ergashmaslik kerak ekan. Oddiy bir odamlar bo'lsa-chi endi. Alloh rasuliga teskari bo'lib turganda ularda yo'li matariqali ergashilmaydi. Shuning uchun mana bu yerda agar shayton ularni do'zax azobiga chaqirib turgan bo'lsa ham, ota-bobom deb ketaveradimi ular, deyapti. Ko'r-ko'rona taqlidni insonda Alloh xohlamaydi. Bunga o'xshagan oyat Baqara surasining 170-oyatida va Moida surasining 104-oyatida ham keladi. Birinchisi Baqara surasida Alloh aytadi: "Avvalo kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an va la yahtadun." Agarchi ota-bobolari hech narsaga aql yetmagan, hidoyatda bo'lmagan bo'lsa ham, ota-bobom deuradi bular. Endi Moidada esa: "Avvalo kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an va la yahtadun." Ota-bobolari biror narsani bilmagan va hidoyatlanmagan bo'lsa ham, deydi. Nima o'zgardi ikkita oyatda? Baqarada hech narsaga aqli yetmagan va hidoyatlanmagan deyapti ota-bobolari. Moidada esa hech narsani bilmagan va hidoyatlanmagan deyapti. Bundan ham yuqoridagi ma'noni tasdig'i chiqadi. Inson yo o'zini aqlini ishlatib hidoyat topish kerak. Agar unga qodir bo'lmasa, ilm olib, ya'ni kimdandir o'rganib hidoyat topish kerak. Ikkalasini ham qilmasa-chi? Mana uchinchisi mana bu aytilgan shayton ularni do'zax azobiga chaqirayotgan bo'ladi. Bu 3 oyatni jamlaganda shunaqa ma'no chiqdi. Bu oyatlar qaysi? Birinchisi Baqara 170-oyat, ikkinchisi Moida 104-oyat, uchinchisi Luqmon 21-oyat. Xullas, shariat insondan aqliy hur bo'lishini istaydi. O'zing aqlingni ishlat, ota-bobom deb mutassiflik qilib eskilarni yo'liga yopishma. Xususan Qur'on, sunnat ularni yo'liga qarshi bo'lib turgan bo'lsa. Shuni unutmaginki, shayton odamni shunaqa qilib aldiradi. Ota-bobongning yo'li deb. E'tibor bering, ular ota-bobomizning yo'li deyapti. Alloh esa shaytonning yo'li deyapti. Demak, ota-bobongning yo'li deb shayton ularni do'zaxga chaqiradi degan. Bugungi mutassiflarim mana shu narsani yaxshi o'ylab ko'rish kerak. Sen ehtimol ustozlarimiz, o'tmishimizdagi kategorlarimiz deb ularni emas, shaytonning yo'liga ergashayotgan bo'lishi mumkin. Ash-shayton yaduhum ila adabi sa'ir. Shayton ularni sa'ir do'zax azobiga chaqiradi, deyapti. Keyingi oyatda yuzini Allohga taslim qiladiganlar haqida. Ya'ni bularki ota-bobom demaydi, avliyolar demaydi. Faqat Alloh aytdi, Rasul aytdi deb yuzini Allohga taslim qiladigan muhsin bandalar. Ular ana shu to'g'ri yo'lda mahkam tutganlar. O'shalar ekanligi haqida gapiriladi 22-oyat tafsiridan
İnşallah kendi derste devam ettiremez. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa en. Estağfirüke ve etubu ileyk. Allahu alem.